Mahallamga kelin bo'lganing bilishsa bizga. Bugun kech payti aniq kiraman, jonim. Уже kelinlarga o'tdingmi sen? Ay yo'q, yaxshi ko'rgan qizim mahallamga kelin bo'lganda ishonur qo'ymayapti. Jamiyatda ba'zi bir nokas ayollar bir qarasa erini sevmaydigandek, xohlagan yigitiga ko'zini suzadi, bir kasa ovqatga to'ymaydigandek. Sen kabi fikrsiz omi erkaklar taqdirni menga bergan sovg'asi deydi. Oxiratdan bexabar ahmoq tentaklar savol javob neligini bilganda edi. O'ylashadi, kechasi birov ko'rmaydi. Ko'p oilani yostig'ini shular quritgan. Bu paytda hamma uxlaydi deya uxlamaydigan zotni bular unutgan. Nafsingni deb bir oilani buzib yuborma. Tavba qil, gunohingni kechirar albat. Duoyingda yana shuni so'ragin, kelajakda ayolingdan qaytmasin faqat.